Bismillahir Rahmanir Rahim. Barchamizga ma'lumki, butun dunyoda, jumladan jonajon O'zbekistonimizda ham pandemiya bilan bog'liq holat hammamizni hozir o'ylantirib turibdi. Albatta, bu Alloh taoloning bandalariga o'zini sinovi hisoblanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Baqara surasida shunday marhamat qiladiki, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala nabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون يعني albatta biz sizlarni xavf xatar ochlik moli jon mevalaringizni kamaytirish bilan sinab ko'ramiz ey Muhammad alayhisalom mana shunday musibatga uchragan paytda biz Allohnikimiz va Allohga qaytguchimiz deganlarga jannat bashoratini bering deya Alloh taolo marhamat qilgan Demak, bu bizni boshimizga tushgan bir sinov ekan. Demak, bugun biz ham mana shu infeksiyani, bu kasallikni biz uchun bir sinov, bir boshimizga kelgan imtihon deb bilib, hammamiz birgalashib, jipslashib, mutaxassislarimizni, rahbarlarimizni aytgan gaplariga og'ishmasdan amal qilsak, Alloh xohlasa, Alloh bu imtihonni biz uchun muvaffaqiyat, bu imtihonni, bu sinovni biz uchun darajalarimizni ko'tarishligiga bir vosita qiladi. Parvardigoro O'zingga tavba tazarru qilamiz. Qilgan duolarimizni, xatmi Qur'onlarimizni, zikr tasbihlarimizni, salovatlarimizni dargohingda qabul qilib, shular sababli bizni boshimizdan bu balolarni ko'targin. Va ufavvizu amri ilalloh, innalloha basirun bil ibad. Hasbunalloh ni'mal vakil, ni'mal maula va ni'man nasir. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.